ota ona urushib qoldi farzand kim taraf bo'lishi kerak ota ona urushib qoldi zubayr zuberaom roziyallohu anhu va asmobin abu bakr ikkalasi urushib qolishdi abdulloh zuber eshik tagida turibdi eshik tagida turibdi abdulloh zubar roziyallohu anhu ona chaqiryapti bolani yordamga sahobalar paytida bo'la voqea bu ota aytdi kirsang onang bir taloq dedi zubayr ularda ham urush bo'lgan bo'ladida de endi oila bo'lgandan keyin to'g'rimi turmush bo'lgandan keyin musht bo'lib turishi kerak kirsang onang bir taloq dedi abdullalib zubay turibdi shunday kirdi eshikni ochib onasi olib chiqib ketdi bun dalil bo'ladi nimaga ota ona urushgan paytda ota ona urushgan paytda ona ming nohaq bo'lsa ham farzand onasini oldiga tushishi kerak onani himoya qilish kerak onasini oldida turib berish kerak